Karimov davrida O'zbekistonni dabdala qilgan odamlarning aksariyati haligi aravan tortolmay turibdi. Agar ulardan bugun voz kechilsa, hozir mana bitta yarim yoshlar kelgan, tepada bor, ammo qolganlardan ham voz kechilsa, o'shandagina menimcha aravan tortish mumkin. Nima uchun o'sha paytdagi diktatura davridagi saylovlarni yangitdan qilmadik? Nega uchun diktator saylagan odamlar bilan ishlayapmiz? Nima uchun diktatorni kadrlari hamma yoqda dabdala qildi? Buni minbarlardan aytayapmiz. O'g'rilar, kallamushlar, muttahamlar, stolbaga ayib qo'yadiganlar deyapmiz. Nima uchun ular yana katta-katta sohalarni boshqarib o'tiribdi? Ular dabdala qilgani uchun bugun yana dabdala qilish uchun o'tiribdimi? Karimov davrida ham har 6 oyda bir necha prokuror qamalar edi, viloyat rahbarlari qamalar edi, hokimlar qamalar edi, hamma sohadan pul bilan, pora bilan qo'lga tushdi deb qamalar edi. Bu narsa yangilik emas. Mamlakatda prezident almashdi, demak biz saylovlarga ketamiz. Parlament, eski parlament, rahbarlar eski parlament, 25 yilda dabdala qilgan odamlar. Bugun biz xalqqa murojaat qilamiz. Xalqni o'zini ichidan kelsin. Xalqni o'zini ichidan kelsa, u xalq keyin elektr yo'qligiga ham chidaydi, gaz yo'qligiga ham chidaydi, chunki hamma narsani biladi, o'zini odamlari keldi. Lekin o'sha gazni yo'q qilganlar, o'sha elektrostansiyalarni yo'q qilganlar bugun o'tiribdi-ku hamma joyda. Gap mana shunda, shuning uchun ham odamlar bugun ishonchini yo'qotmoqda. Men aytmoqchimanki, hali ham kech emas. 2 yil o'tib ketdi, biz siyosiy yo'lni belgilashimiz kerak. Hokimlarni masalan saylaymiz degan gap aytilgani 2 yil oldin edi, lekin haligacha hokimlar tayinlanyapti, haligacha hokimlar zulmni mashinasi bo'lib turibdi. Yuqorida Karimovni kadrlarini qo'lga tushsa, mana seyfidan 1 million dollar chiqyapti, bir hokim 400 ming dollar pora olyapti. Demakki, o'sha bir guruhga to'planib, pul hammasi o'sha bir guruhga ketib qolyapti. Ya'ni o'zbek boyagi oddiy bechora xalqning hayotida o'zgarish bo'layotgani juda ham oz sezilyapti.